Assalomu alaykum, Chorva Otabek kanali qadri baland, qadrli obunachilarimiz, chorvador, chorva qiziqqan aka-ukalarimiz. Mana bugun Rahmatullo akaning xonadonlariga kelganmiz. 10 bosh bo'za olib kelib qo'yibdilar. Obunachilaringga ukam bir ko'z tegin tavsiya qilgin deb chaqirdilar. O'zi mana ko'rishinglar mumkin. Haftaning seshanba 17-fevral sanasida turibmiz. 2026-yil. Manzil Namangan viloyati 3 tumani Yorqo'rg'on qishlog'ida. Mana ko'rishinglar mumkin bo'zalarimizni. Hozir o'zlaridan bir ma'lumotlarni bilib o'tamiz. Rahmatullo aka, bir bo'zalar o'zingiz ma'lumotlarni aytib o'tasiz. Ashaqdan boshlayveramiz, sekin bir boshdan, ha? Otabek, assalomu alaykum, assalomu alaykum obunachilarimizga, bizni ko'radiganlarga. Va alaykum assalom. Ishqibozlarga. Mana shu yoshlardan boshlaymiz Otabek, mana. Bir boshda o'lchab, yoshlarni O'ragacha o'lchab, xudo xolasa bo'zalarimiz sog'lom Otabek. Ko'raveramiz hamma joyda. Mana gavda yoshlari Biri 18 ekan, 10 biri 10 ekan. biri 10 plus, biri 10. Biri 10 plus olaveradi. Biri 5 plus olaversin, ha? Mana. Yo, biri 10, Biri 10 chiqyapti o'zi toza bo'zalarimiz. Biri 10 da turibdi o'zi. Biri 5 keladi Otabek. Bir boshdan narxlar bilan aytib o'tib ketavering aka. Bir boshdan Otabek mana. oxirida narsa qilmas. Ikkalasiga Otabek. Hop. Yopishtirib u hech qanday narxi gapirish kerak. Mana bo'zagimiz. Bunaqa oldi qochib. Orqa boshlari ham joyida. Mana bo'zar. Oyoqlari ham baquvvat, ingichka oyoqdan emas, mana ko'rishinglar mumkin. Istagan tuyoq. Mana. Ha. Kallalari, shoxlari ham kichkina kichkina. Narxlari qanaqa buni aka? Otabek bundoq gap, bu ikkalasiga 15 million so'mdan xayri bor. 15 milliondan kelishamiz. Hop, telefon qilishadi. Bir boshda aytib o'tayveraylikchi, bir 15 milliondan kami bor ekan. Aloqaga chiqishaveradi, yo'q. Xudo xohlasa sog'lig'i yaxshi bo'ladi. Uchinchi o'zagimiz Biri 20, biri 118, biri 18 chiqyapti. Biri 15 ga. Biri 15 ga olaverasizlar buni ham. Buni orqa boshlari xudo xohlasa hamma joy, Mana kallalari hamma joy. Orqalari ham pachkanasida ekan, ko'rishinglar mumkin. Oldilari ham. Narxi qanaqa buni aka, buni narxi bulisini? Otabek 17 16 yarim emas, 16 million so'm kami bor bo'lsin. 16 million kami bor. Endi katta ekan. Yemni qo'shaveradi. Yettasini bu yem bo'p ekan, gavdasi bir xil hammasini. Patronlari baqa. Mana. O'z gavda boshlari bir xil shekilli baq. Bitta o'lchanchi emas, yettasini. O'z bir xil tekislikda turibdi-yu. Yo, mana ikkita sal bundoqroq, ana 5 tasi bir xil, u katta. Mana. Biri 15 ekan. Biri 15 bu ham. Biri 15. Buları biri 20 chiqyapti o'zi mana. 21, 22 chiqyapti. Mana ikkalasini narsa qiling. Bu ikkalasini narxi qanaqa aka buni? Orqa boshlari, oyoqlari mana ko'rishinglar mumkin. Otabek mana. O'zagimiz Xudo mana. xohlasa buqalar uyaltirmaydi. Mana. Hamma joyda. Ko'rishinglar mumkin. Kalla boshlari ham, oyoqlari Badani ham yaxshi. baquvvat, baquvvat. Otabek ikkalasiga bitta narx aytamiz. Hop, jupini nechi pul deymiz aka bu ikkalasini obunachilarimizga? Jupiga bo'lsa Otabek 16 million 500 ming so'mdan berishadi. Kamini qilib beramiz xudo xohlasa. 16 million 500 mingdan kami bor. Ikkalasi jupi. Otabek mana. Oldi orqasi bir xil mana. Orqalarini qarang, korpuslari ham juda chiroyli narsa ekan. Oq tumshuq, oq quloq. Mana 5 ta qo'l. Tayyor buqa bor Otabek. O'zi bu yettasini yemga tashlasa bo'laverar ekan bir xil gavda boshlari, orqalarini ko'rishinglar mumkin. Kallalari. Oyoqlari ham ingichka emas. Bularni 1.20 baland. 1.20 1.20 ga ilishaveradi. Mana. 1.20 plus minus ilishaversa. 1.20. 1.20 ga. 1.20 ga olaverasizlar obunachilarimizga. Ularni ham shu. Narxi qanaqa bularning aka? Mana ularni ham elang, mana qara. Mana ko'rishinglar mumkin, orqa boshlaridan mana o'zagimiz. Mana shuni bunday yechamiz Otabek. Mana qara. Mana o'zagimiz yaxshi. Yemga tayyor boqqan aka, Yemga boqqan. tayyor yemini berishaveradi. Gavda boshlari shu 1.20 plyusga ketaveradi bu 5 tasi. Otabek 5 testga 18 million 5 ming so'mdan kami bor, u 20-21 atish kerak u bepul. Qanchadan kami bu aka endi bu? Satish buni. 18 million 5 ming so'mdan bir joyga ilishsa, kamini qilib beramiz 5 talasini. Dastavkasi qayergacha aka? Bu 5 tasini. Vodiy bo'ylab qilib beramiz dastlab. Vodiy bo'ylab dastavkasi bu. Raznasi bor Otabek. Ozmon. Tanlab olishsa 19 milliondan tanlab olishadi. O'zimiz chiqazib bersa 18 millionga chiqazib beramiz. 18 millionda vodiy bo'ylab bor. O'zimiz tanlab olishga 19 million so'm. 5 tasini bir joyga 17 yerimda nima deysiz? Yo, Turkiya. 17 yerimda Chorva Otabekdan chiqdi deysiz. 17 yerimdan barakami 5 tasi? Otabek bu unaqa emas, u kichkina biz emas, bular yemga tayyor, badanlarni ham qara. 18 dan qancha yutib bera olasiz aka? Bu 5 tasini tanlab ko'ram. 18 ni ustiga qo'shishadi, ish bitadi xudo xolasa. 18 da vodiy bo'ylab dastavka chiqazib bera olamizmi, chiqaza olmaymizmi aka? O'zi yo'q, bizga aloqaga chiqishsa kelishamiz. Xudo Yo, Chorva Otabekdan chiqdim deysiz, 18 dan barakami aka? 5 tasiga mana aka. 5 test bo'lsa 18 million. Baraka. Bor baraka, aloqa chiqishadi. 5 tasima ko'rishinglar mumkin. 18 milliondan vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Mana ko'rishinglar mumkin orqa boshlari. Oldilarni ham mana. 1.20 plyusga ketaveradi bo'zaqlarimiz mana kallalari. Mana. Mana hammasi yeb ichib turgan joyida. Bir hafta yemoqchi maga garantiyasi bor ha. Garantiyasi bor yemoqchi mana. Doktor puxturlaringlar bilan ko'rib olaverasizlar. U 5 tasini bir joyga olamiz deysiz, nechi puldan qilib berasiz u 5 tasini? U 5 testini ko'rsating Otabek. Mana shu 5 bak 5 tasi maqsad 1.15 plyusga ketaveradi bu 5 tasi. Mana. 5 test bir joyga bo'lsa ham Otabek. Shu ham 1.15 plyus ekan maslar ham mana. 1.10 plyusga ketaversin, bir 3tasi 1.15 plyus. Ko'rsating bu qara. Yeb ichib turgan yerda mana orqa boshda. 15 million 8 ming so'mda hech qayerda yo'q bunaqa narx. 15 yerimda aka, 15 yerimda Chorva Otabekdan chiqdi desa nima deysiz? 15 yerimdan mana shu 5 testga Chorva Otabekdan chiqdi deysiz. Shu mehnatimizni qadriga yetib, lak bersin bo'ldi 15,5 milliondan bir joyga bo'lsa, elsin 5 tasini. 1.15 lik bu qolar. Mana 1.15 plyus, mana ikkitasi 1.10 plyus. Mana 15,5 milliondan aloqa chiqaverasizlar 5 tasi. Bir joyga olamiz deydigan akalarga mana. Bu qolarimiz uyaltirmadi. Telefon nomerini ayting aka. 94 94 lik hop. 016 016 0905. 0905 nomeriga aloqaga chiqaverasizlar. Rahmatullo aka Arzonchining xonadonida turibmiz mana hozir. Mana aloqaga chiqaverasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan-da sifatli, arzon bo'zaqlarni qo'yib berishga harakat qilamiz. Mehnatga bitta like besib qo'ysana bo'ldi.